O'rtoqlar, videoni boshidan aytib o'taman. Bu videoni ayolinglar bilan ko'rmanglar. Bu rolimizda elektronli rol hisoblanadi, multimedia rol hamda adaptivni cruise control bilan jihozlangan. Barida ichida mana o'zini pechka konditsioneri bor, беспроводной зарядка ham bor. Mana bu joyda telefoningizni qo'yib qo'ysangiz, zaryadka oladi. Bari bor. Kalitni bagajga tashlab qo'yib, uxlab qo'ysa nima bo'ladi? Ana endi hammaga qiziq bo'lgan jihati narxiga keladigan bo'lsak. Ushbu avtomobilimizni, ya'ni Jag GS6 avtomobilini narxi bugungi kunda so'mda. O'rtoqlar, videoni boshidan aytib o'taman. Bu videoni ayolinglar bilan ko'rmanglar, yo'kida ayollarga ko'rish taqiqlanadi. Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Oldingi videolarimizni ko'rgan bo'lsanglar, Jag oilasiga tegishli barcha avtomobillarni tanishtirib o'tganmiz. Jag M3, M4 minivanlari, Jag G7 liftbacki, Jag T8 pikaplari, har xil modellarni tanishtirib o'tganmiz. Ana endi o'rtoqlar, bugungi navbatda Jag oilasini yana bir a'zosi Jag GS6 semeni krossover deymizami, buni внедорожник deymizami, xullas oilaviy mo'ljallangan, ayniqsa ayollarga mo'ljallangan, rangini ham ko'rib turibsizlar, qizil rangda Jag GS6 avtomobili bo'ladi. Birinchi navbatda ushbu avtomobilni tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, o'ziga yarasha chiroyli dizaynda ishlangan, rangi ham boy aytib o'tganimizdek qizil rangda ayollarga moslashgan. Endi buni erkaklar haydayman desa, uni boshqa ranglari ham bor, oq seri ranglari ham bor, qora ranglari ham bor. Bu rangini asosan endi ayollarga mo'ljallangan uchun tanladik. Xo'p, dvigateliga keladigan bo'lsak, 1.5 turbo dvigatel 180 ot kuchiga ega. Rasxodiga keladigan bo'lsak, aralash shahar yoki de misol uchun uzoq yo'lga yurasizlarmi, 7 litr o'rtacha rasxodi. Ancha ekonomichli mashina. Diskalariga keladigan bo'lsak, 235×55 balonlar bilan jihozlangan R18 o'ziga yarasha o'zini chiroyli diskalari taqilgan. Bagaj qismiga keladigan bo'lsak, bagaj qismini ham ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Anchagina keng, boya videoni boshida aytib o'tdik, oilaviy sharoitga mo'ljallangan. Toqqa borasizlarmi yoki boshqa viloyatlarga borasizlarmi, oilaviy ketganda bagaji ancha qulay keladi. Juda ham keng, yuklaringizni solib qo'ysangiz bo'ladi. Bagajining hajmi 680 litr. Agar orqa sidenalarni yotqizadigan bo'lsangiz, unda yana ham katta bagajga ega bo'lasizlar. Ana endi hurmatli kuzatuvchilar, ushbu avtomobilni salon qismiga o'tirib oldik. Salon qismini tanishtirishni boshlaymiz. Birinchi navbatda rul qismiga keladigan bo'lsak, o'zini chiroyli ruliga ega va ushbu rulimizda elektronli rul hisoblanadi, multimedia rul hamda adaptivni cruise control bilan jihozlangan. Bar qismiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, menga bitta narsasi yoqdi. Buni o'zini xarakteristika kitobchasida ko'rgan edim, reklamalarda ham boshqa ko'rdim. Barida ichida mana o'zini pechka konditsioneri bor, yozda ayniqsa mana issiq kunlarda biron bir ichimligingiz bo'lsa, napitkami nimadir bo'lsa, ichiga solib qo'ysangiz, muzdekkina turadi. Bu ham juda ham bir ajoyib qulaylik hisoblanadi. Abramgidek podstakanchiklar bor, avtohold, elektronli parkovka. Xo'p, ko'rib turganingizdek, avtomat korobka bu ushbu avtomobilimiz, skorsimiz esa elektronli shayba. O'ziga yarasha chiroyli ikkita monitor joylashgan. Monitorda esa bemalol telefoningizni ulasangiz bo'ladi. Apple CarPlay hamda Android Auto bor. Bemalol telefoningizni ulasangiz bo'ladi. Har doimgidek pechka, konditsioner bular muammo emas. O'rtoqlar, undan tashqari mana avtomobilda xo'p, беспроводной зарядка ham bor. Mana bu joyda telefoningizni qo'yib qo'ysangiz, o'zi zaryadka oladi. Xo'p, mana zaryadka olishni boshladi uje. Tom qismiga keladigan bo'lsak, patologini ko'rib turibsizlar, polniy panorama. Bemalol o'zingizga moslashtirib, bu yo'q yarim qismini ochib yoki yopib, xohlasangiz u yo tarafga o'tsangiz bo'ladi, xohlasangiz bu yo tarafini ochsangiz bo'ladi, bemalol. Hozir endi kunduz kuni bo'lgani uchun salonda juda unaqa ko'rinmayapti, lekin
Mana bu joylarda, eshiklarda salon освещениясы бар. Salon освещениясы эсе 64 xil rangda o'zgarib turadi. Bu xuddi anu BYD Han yoki boshqa avtomobillarga o'xshagan. 64 xil rangda освещение ranglari o'zgarib turadi. Bu o'ziga yarasha, ayniqsa kechqurunlari o'ziga yarasha atmosfera beradi bu. Salon qismida yana bir e'tibor beradigan jihatimiz, sidenalarimiz hammasi kojinli sideniyalar. 5 kishiga mo'ljallangan shu avtomobil. Orqa qismida har doimgidek o'zini podlokotnik hamda bar bor. Bemalol tushirib yoki yopib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, orqa bar orqa qismida bu yerda ham deflektorlar bor. Orqaga kondensator pechkani bemalol yoqib qo'ysangiz bo'ladi. Pastda zaryadchiklar bor. Yana bir e'tibor beradigan jihatimiz, mana o'zimga shaxsan yoqqani, orqada mana mana o'rtada baland joyi yo'q. Misol uchun bizani O'zbekiston sharoitida 3 kishi deganimiz bilan orqaga bir xil paytda oilaviy bo'lganda 4 kishi, 5 kishi ham o'tirishi mumkin endi yosh bolalar bo'lganda. Bu yoqdan bu yoqqa o'tayotganda, surilayotganda muammo emas. O'rtasi ochiq, bemalol o'rtada o'tirgan odam ham oyog'ini ko'tarib o'tirishi shart emas. O'rtoqlar, Instagramlarda ko'ryapsizlar, Honda Raider, keyin yana qaysidir Mercedes ko'rsatishdi, kalitni bagajga tashab qo'yib, quplab qo'ysa nima bo'ladi? Bu narsani ham hozir ushbu avtomobilda qilib ko'ramiz. E'tibor berasizlar, qo'limda hozir bitta dona kalit turibdi. Buni ikkinchisi ham bor edi. Ikkinchisi hozir mana bu avtobus. Avtobusi bu ichida turibdi kalit. To есть bu avtomobilimiz hozir bu partiyasi Andijondagi avtosalonga qarab yo'l olishi kerak. O'shaning uchun bu yo'lga chiqishidan oldin biz so'rab oldik. Shunda tushirib berib turing, obzor qilib olaylik deb. Kaliti avtobusni kabinasida qolgan. Hozir shoferimiz chiqib ketgan ekanlar, o'shaning uchun ikkinchi kalitni olish imkoni bo'lmadi. Shuning uchun bitta kalitni o'zida turamiz. Hozir ko'rasizlar mana. Eshigimiz ochiq turibdi. Buni quplaymiz. Mana. Eshiklarimiz quplandi. Atrofimda hech kim yo'q. Buni misol uchun ikkinchi kalit bilan ochib yubordi deb fake qilish shart emas. Mana misol uchun qo'lingizda nimadir yukingiz bor, keldingiz, bagajga qo'ydingiz, kalitni qoldirdingiz, esingizdan chiqib ketdi. Bagajni yopamiz. Qani nima bo'lar ekan? Ko'rib turganingizdek, o'rtoqlar, mana o'zi mashinani signal berishni boshladi va mana mashinani avtomatikchisi o'zi ochdi. Bu degani, o'rtoqlar, kalitingiz misol uchun qolib ketsa, muammo emas. Mashinam quflanib qoldi, kalit ichida qolib ketdi deb xavotir olishingiz shart emas. Ana endi hammaga qiziq bo'lgan jihati narxiga keladigan bo'lsak, ushbu avtomobilimizni, ya'ni Jag GS6 avtomobilini narxi bugungi kunda so'mda 330 million so'm. Buni xohlasanglar naqd to'lov qilib olsanglar ham bo'ladi, peritsleni qilib olsanglar ham bo'ladi. Yarim soatda bemalol olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Agar kreditga olaman deydigan bo'lsanglar, bemalol u bo'yicha ham murojaat qilsanglar bo'ladi. Boshlang'ich adashmasam 36% to'lov bilan bemalol olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Pastda raqamlarimiz qoldirilgan. 71-244-77 aloqa markazimiz raqamlari bemalol qo'ng'iroq qilib yana ham to'liq ma'lumot olsanglar bo'ladi. Xarakteristikalari bo'yicha, to'lov usullari bo'yicha qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar, sotuv menejerlarimiz to'liq ma'lumot berishadi. Undan tashqari, o'rtoqlar, mana atrofda ko'rib turibsizlar, hammasi mashinalar o'zimizniki, BYD deysizlarmi, Jag mashinalari deysizlarmi? Mana bu yoqda chempion turibdi. Xuddi shuni mana hozir Jag GS6 ni oq rangi ham turibdi. Bunaqangi katta mashinalar deysizlarmi, yuk mashinalari, furgonlar, benzovozlar, tegachlar, hamma avtomobillar o'zimizda bor. Kimga qanaqa texnika kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilib o'rasizlar.